bundan göre hem harap racaylarımız yoğumaz. Koy birem diye vaden kılıçtı, bu da halası bolat bir yaptı. Aşı yengil arapası da. Hop ki vade verip getirdi, lakin nazarat yok. Ta Traus'tan 20 tane halı alıyordu getken. Bu gaz balonları vakti de kemen yaptı. Kıylandı yapmış, kışta hem anca kıylandı. Bir dakika bu oldu, iki öyle kemen vakti yani bu oldu. Bol bol gitti. Çektir başlayacağım, ülkeden türüp, halkı içiye kirip, prezident talebini bacarırsa, bir doğru iş kigen bulardı. Andijon tumani Zavraq mahallasining Yangizamin ko'chasida yashovchi 200 ta xonadon egalari ko'p yillardan beri elektr ta'minotidagi va boshqa kamchiliklar bilan kurashib yashamoqda. Mahalladagi asli 50 ta xonadonga mo'ljallangan transformator ora kunda ishdan chiqadi. Aholi o'z kuchi bilan o'rnatgan qo'lbola simyog'ochlarda esa ming uloq bo'lib tortilgan elektr simlarini ko'rasiz. Andijon tuman hokimligi va hududiy elektr tarmog'i mutasaddilari zavraqliklarning murojaatlariga bu yil dasturga tushirdik degan bajarilmas va'dalari bilan javob berib kelishmoqda. Shu mahallamizni barbod bo'lganiga 20 yildan oshiq muddat o'tdi. Lekin mana hozirga davr elektr ta'minoti masalasida 200 dan ortiq oilani muammosi hal bo'lmaydi. Bu muammoni hal qilish uchun 2-3 marta viloyat hokimligiga, tuman hokimligiga, obl elektrosiyet, ray elektrosiyetlarga murojaat qildik. Hammasi kelib, xo'p, va'da berib ketadi, lekin nazorat yo'q. Transformatorimiz bo'ladigan bo'lsa, bir 100 kishiga mo'ljallangan bo'lsa, bir 1000 ta odam hammasi tortib ketgan. Svetlar o'chishdan tashqari, hali elektr bilan ishlaydigan priborlar umuman ishlamaydi. Shamda singari svetlar yonyapti. Mahallamizda o'zimizni aholining kuchi bilan manaqa terelarni kesib, ustalbalar o'rnatganmiz. Juda ko'p arizalar yozganimiz hisobidan kelishib, 3 ta ustalbani, yog'och ustalbani ham kichik kingir mana shu ustalba deb o'rnatishib ketdi. Bu nimasini ham yangilagan yo'q, simlarini ham kabel qilgan yo'q. O'zimiz mahalla pul yig'ib tikilingan 20 yillar bo'lganligi uchun ular bo'lib o'tgan sari tökdi o'tkazish masalasi ham yaxshi bo'lmayapti. Temir beton ustavalar olib keltirilib, kabel nisimlar olib keltirilib, mahallani bir mahalla holatida keltirishni biz ham orzu qilyapmiz. Biz yuqori tashkilotlarga ariza masalasida arizalarimiz hisobga oladigan bo'lsa 20 varadan ham otib ketdi. Lekin shu hammasi bir-biridan ikkinchisiga tashkilotlarga yuborilardi, lekin bajaruvchi mutasaddilarni ijrochisini nazorat qiladigan rahbarni o'zi yo'q. Elektrisetdan kelib mana ular xat bergan bizga. Sizlar mana bu 19-yil 1-chi kvartalga mo'ljal rejalashtirdi. Men ashin 1-chi kvartal 19-yil qachon kelarkin deb kutib o'tiribmiz. Radio eshitamiz, televizor ko'ramiz desek, u ham ko'tarmayapti hozir. Choy qaynatish muammo. Bir choynada choy qaynatish. Xalleniklarim katta kuyib ketyapti. Televizorlar kuyyapti. Uchrab zerikdik. Bizi uydan, svetimizdan, bitta traustdan 20 ta aholi olib o'tib ketgan. 2-3 ta uyimni tom to'la o'tinlarim bor, sharoitimda navesim yo'q. Qishlarda chaqnaydi, o'ladi, bo'ladi. Yuragim hovuchlab qo'qib o'tdi. Biz ham uy solib qiynalib soldik. Odamlarga uzinglar desa uzmadi. Necha marta svetchilarga murojaat qildik, quloq solmadi. Men 3-chi maktabda 6-chi sinf o'quvchisiman. Uyimizda tok, xira, dars tayyorlagan qiynalamiz. Iltimos, sog'lashimni to'g'irlab beringlar. Darsimizni e'tibor qilib olyapmiz. Kechqurun svetimiz xayolashib ketyapti. 10 yildan beri shu elektr energiyasining sifati pastligini bilishgan ekan. Tuman elektr tarmoqlari yoki tuman hokimligi kamchilikni bartaraf qilishga urinmadimi? Urindi. Faqat mana katta transformatorimiz bor mana yerda. Mana shu xonadonga kelgan eskidan qo'yilgan TP4 degan transformatorimiz bor. Shu ko'pchilik xonadonga nima qilingan, aholimiz ko'paygan hisobiga rejalashtirib, boshqa qilib kelib, remont qilib ketyapti haliylar. Endi u talabga javob bermay qoldi. Endi bu masala bo'yicha haqiqatan bu yangi mahallamiz mana o'zlarining kuchi bilan mana shag'allar boshqa qilib imkon darajasida foydalanib kelishyapti. Haqiqatda simyog'ochlarimiz eski qo'lbola qilinganligi uchun bizga umuman o'tgan yilda qish oyida ham chaqirdik. O'zimiz mutasaddi xodimlar kelib o'rganib ketishdi. Endi xudo xolasa mana yangi yilga va'da qilishdi. Mana etap-etap bo'yicha berilyapti. Endi imkon darajasida foydalanamiz dedi. Xudo xolasa beton stolbarni ham qo'yib beramiz dedi. Transformator so'raganmiz. Uni ham o'rganib ketishdi, uni ham qo'yib beramiz degan va'dani qilishdi, xudo xolasa bo'ladi deyapti. Mana shu yangi yil arafasida. Kamchiliklarni o'rganayotganimizdan xabar topgan chog'i, muammoli hududga tuman elektr tarmoqlari muhandisi Elmurod Madumarov yetib keldi. Bor gap aytdim. Hozir bu mahalla foydalanib kelayotgan, hozir ko'rib kelgan 715-chi transformatorlar bor hozir, 160 kvartli. Sizlarniki. Ha, ko'rib kelgan transformatorlar hozir ashi bizni transformatordan foydalan. Shu bu yil 2021 yilga rekonstruksiya ishlari va bitta 160 yana qo'shimcha transformator qo'yish ishlari boshqa yilga loyihalashtirilgan. 930 metr liniyasi o'zim ko'zim bilan ko'rib loyihalashtirib, loyihachi bilan birga chiqqanmizda. 930 metr liniya 33 ta stolba.
bitta 160 kvadrat transformator bu yilga aka qo'yiladi xolos. Mana aholi qo'ldagi hujjatga asosan bu 2018 yil 2-chorakda bo'lish kerak edi ekan. Mana 3 yildan beri qolib ketyapti ekan sabab o'zi 2019 yillarimizdagi ishlarimiz aka 20 yilga o'tib ketdi o'zi. Xabaringiz bor 20 yildagi 2021 yilgi dasturga qo'ysak bitta narsa bo'ladi. Mahallaga mana 16 ta mahalla komitetiga bir donadan transformator ajratildi bu yilga. Endi o'tgan yilgi kirmay qolgan mahalla komitetlar, mahalla fuqarolar yig'inlariga bu yilgi surilib qolgan aka. Endi zarar-zararlar, endi bu hozir bular vaqtinchalik qo'l boladan foyda turibdi, lekin tomma-tom ketgan joylarimiz bundan ko'ra ham xarobroq joylarimiz yo'q emas aka, aslida qilinyapti zararlari. Mahallada suyultirilgan gaz balonlarining vaqtida yetib kelishi ham muammo ekan. Bu gaz balonlari vaqtida kelmayapti. Qiynalyapmiz, qishda ham ancha qiynaldik. O'tinlar yo'q. Shuning uchun bizga shu suyultirgan gazni vaqtida yetkizib berib tursa. Prezidentimiz sog'liq idoralari, militsiya, hokimiyatlarga katta vakolat berdi. Hamda sektorda rahbarlar tayinlab qo'ydi. Bizni mahallamizga shu mahallamizga sektor boshlig'i Anjon tuman sog'liq inspeksiyasining boshlig'i, sektor boshlig'i 2-3 marta murojaat qildim shu bolaga. Lekin svetlarda qanaqaligini ham bilmaydi. Mahallaga kirib, mahallani ishlarga yordam bergani yo'q. Iltimos qilardik, işte, sektor boshlig'i uyqudan turib, xalqni ichiga kirib, prezident talabini bajarsa, juda to'g'ri ish qilgan bo'lardi. Zavraqliklarga biriktirilgan sektor rahbari, tuman soliq idorasi boshlig'i Abdulaziz Karimovni izlab, uning ish joyiga bordik. Biroq mutasaddini topib suhbatlashishning iloji bo'lmadi. Mahalla ahli yillar davomida va'dalar eshitaverib, mutasaddi tashkilotlarga ishonmay qo'ygan. Axir berilgan va'dalar bajarilishi kerak-ku. Mutasaddi tashkilotlardan zavraqliklarning murojaati bo'yicha joyali javob kutib qolamiz.